Barchaga salom. Bu darsimizda biz Compass 3D dasturi orqali mana bunday berilgan chizmani 3 ta ko'rinishiga asosan yaqqol ko'rinishi yoki 3D ko'rinishini hosil qilish. Buning uchun biz Compass 3D dasturini ochib olamiz. Biz uchun yordamchi kerak bo'lgani sababli chertyojni ochib olamiz. Bizda 2 xil holat bo'lishi mumkin. Bizda rasmga qarab 3D ko'rinishini chiqarishimiz, hosil qilishimiz mumkin yoki berilgan o'zimizni chizmamizga qarab hosil qilishimiz mumkin. Xo'p, ana chertyoj nima kerakligini bilib oldik. Bizda hozircha rasm bo'lgani uchun stavka bo'limidan rysunok hamda kerakli bo'lgan namunamizni olib qo'yamiz. Tayyor, ana endi biroz kattalashtirsak. Tayyor. Ana endi shu berilganlarga asosan 3D ko'rinishini yaratsak. Xo'p, buning uchun fayl bo'limidan yoki mana bu yerda plus belgisidan yoki mana bunday bo'sh joyga sichqonchaning chap tugmasini 2 marta chertish orqali yangi dokument hosil qilishimiz mumkin. Detal. Mana bunday fazoni bizga ko'rsatdi. Bizda fazoda ya'ni 3 ta tekisligimiz mavjud. Şu tekisliklarimiz mana turibdi. Koordinata boshimiz ham mavjud, bu ham turibdi. Ana endi bizda fazoda ko'rinishlarimiz bor. Uning uchun mana bu buyruqdan yuqoridan, chapdan, o'ndan, pastdan va hokazo ko'rinishlar yoki dimetriya yoki izometrik ko'rinishlarda ish olib borsak bo'ladi. Keling, dimetrik ko'rinishida qolsin. Xo'p, ana endi man detalni qanday hosil qilaman? Ya'ni Compass 3D dasturida qanday detalni hosil qilsak bo'ladi? Buning uchun bizga albatta chizmalarimiz kerak bo'ladi. Shu chizmalarni fazoga ko'tarish orqali hosil qilamiz. Ya'ni qandaydir masalan to'g'ri to'rt burchak yoki uch burchak yoki tutashmalardan iborat qandaydir chizmani fazoga ko'tarish uchun elementi tela, ya'ni tanani elementlaridan foydalanamiz. Buning uchun bizda har xil buyruqlarimiz bor. Biz juda ham ko'p ishlatadiganimiz mana bu vdalivanie yoki masalan kesish yoki okružение skrugleniya, ya'ni faska berish, xuddi shunga o'xshash ishlarni amalga oshirsak bo'ladi. Xo'p, bularni detal yasashimiz davomida ko'rib chiqamiz. Bu har biri bilan tanish chiqamiz. Keling, detal yasashga o'tsak. Buning uchun biz keling, geometriya bo'limi yo'q. Biz chizma chizamiz desek, bu geometriya bo'limi yo'qligining sababi biz hech qanday tekislikka chizma chizish uchun belgilab olmadik. Ya'ni biz qandaydir chizmani chizishimiz uchun bizda albatta qandaydir tekislik bo'lishi kerak. Keling, mana shu gorizontal tekislikni oldim. Hamda eskizni yoqdim. Yoqdim, menga shu tekislikni yuqoridan ko'rinishini namoyon qildi hamda mana geometriya bo'limi ochildi. Xo'p, chertyoj bo'limidagi barcha bo'limlar bu yerda ham xuddi shunday. Xo'p, ana endi keling namunamizni ko'rsak. Xo'p, yuqoridan ko'rinishini, ya'ni bizda to'g'ri to'rt burchak hosil qilishimiz kerak ekan. Xo'p, uning o'lchamlari 150 hamda 90. Keling, mana shu gorizontal tekisligimizga shu chizmani chizsak. Buning uchun mana prямоугольник. Xo'p. O'lchamlarimizni ko'rib olsak, 150 hamda 90. 90 hamda 150. Enter, mana bizga chizmamizni hosil qilib berdi. Xo'p, ana endi shu to'g'ri to'rt burchagini fazoga ko'tarishim kerak. Buning uchun quyidagi ishlarni amalga oshiraman. Xo'p, elementi teladan vdavlivanie, ya'ni qo'shish, mana bunday mana fazoga ko'tarib berdi. Hali ko'targani yo'q, namuna sifatida bizga ko'rsatib berdim. Xo'p, bu har doim ham xuddi shunday ichi to'liq ravishda ko'tarib bermaydi. Bunga sabab qachon to'liq ravishda ko'taradi-yu, qachon to'liq ravishda ko'tarmaydi.
Agar biz chizgan chizmamiz yopiq bo'lsa, ya'ni mana yopiq shakl, to'g'ri to'rtburchak bo'lsa, uni ichini to'ldirgan holatda fazoga olib chiqaman. Agar yopilmagan bo'lsa, har bir chiziqni eni, bo'yini biz alohida kiritishimizga to'g'ri keladi. Mana bunga misol bitta devorni olsak. Devorni bitta chiziq devordagi markazda o'tgan chiziqni chizib, vidavlivniyani bossam, u hech qanday yopilmagan. Shuni sababli devorni qalinligini mendan so'rab, shu bo'yicha fazoga ko'tarib beradi. Ana endi keling, mana bunday fazoimiz hozircha chalkash holatga kelib qoldi. Shuning uchun biz ko'rinishlardan dimetriyasini tanlab oldik. Mana tayyor. Xo'p, ana endi balandligimiz bizda bo'lishi kerak ekan 20 mm. Rastayaniya, ya'ni uzunligi o'lchami hamda bizda Ahmed bergan bo'lsa faqat bir tarafga o'stirishimiz mumkin yoki bo'lmasam vtoraya napravleniya ikkinchi yo'nalishni yoqib qo'ysam ikkinchi tarafga ham xuddi shunday o'stirishim mumkin yoki masalan detalimiz simmetriya bo'lsa simmetrik o'rnashini ham yoqib qo'ysam bo'laveradi. Xo'p, keling faqat bir tarafga o'sgan bo'la qolsin 20 mm. Tasdiqlash tugmasini bossam mana bunday shaklni bizga namoyon qildi. Byurodan chiqib ketamanda hamda keyingi qilingan ishim mana bunday g'ovak qismlarini chizib olish. Buning uchun biz hosil bo'lgan paralelepipedimiz yuqori tekisligini belgiladim va shu tekislikka eskizni yoqam. Mana shu tekislikka shakl chizishga o'tdim. Xo'p, markazini belgilab olmoqchiman. Buning uchun bisektrisa yo'rug'idan foydalansam bo'laveradi. Tayyor. Ana endi parallel chiziqlardan mana bu ikkala aylananing orasidagi masofa 110, ya'ni markazdan 55 mm uzoqliklarda. 55 mm har ikkala tarafga. Mana markazlarim chiqdi. Ana endi shu yerga aylanani bemalol chizsam bo'ladi. Diametrimiz birinchi keling kattasini chizsak, keyin esa kichkinasini. Kattasining diametri 30. Mana bu yerga ham 30. Simetriya ko'chirsak, ya'ni chertojda qanday ishlarni amalga oshirsak, bunda ham xuddi shunday. Ishlarni amalga oshirib, chizmamizni chizib olsak bo'ldi. Xo'p, ana endi shu chizma bo'yicha men shu detalni, ya'ni paralelepipedni o'yib ichkariga kirishim kerak. Shuning uchun mana bu buyruqdan foydalanamiz. Mana tayyor, bizga namuna sifatida ko'rsatib turibdi. Xo'p, o'lchamimiz 10 mm ichkariga hamda yana 10 mm kichkinaroq bo'yicha. Xo'p, 10 mm masofada turibdi, tasdiqlandi va mana bizga g'ovak qilib o'yib berdi. Ana endi byurodan chiqib ketaman hamda mana shu g'ovak bo'lgan joyda tekislikni belgilayman. Ana shu tekislikni markaziga. Xo'p. Diametrimiz 20 ga teng bo'lgan ikkinchi aylanani chizdim. Hamda bir xil balandlikda, bir xil o'lchamda turgani uchun, bir xil o'lchamda emas, bir xil balandlikda turgani uchun mana bu chizayotgan tekisligim mana bu tekislik bilan bir xil o'lchamda turgani uchun bunga ham birato'lasi chizib ketsam bo'ladi. Mana bunday detalim boshqa ko'rinishga kelib qoldi. Xo'p, buni endi qanday eski holatga qaytarsam bo'ladi? Buning uchun qo'lda bajarsam ham bo'ladi, lekin juda ham aniq bo'lishi uchun mana bu buyrug'imizdan foydalanib qo'yaman. Mana olib kelib ber. Ana endi bunisiga ham markazini ushlamayapti, sababi mana bu yerda chizma borligi uchun shu chiziq bo'yicha aylanib yuribdi xolos. Keling alohida alohida o'y bo'lsa. Buning uchun mana bu buyruqdan yana foydalanamiz. Ana endi mana bu paralelepipedimni balandligi esdan chiqib qoldi desak, shu paralelepipedim teshib o'tishi kerak. Buni o'lchamini alohida mana bu yerga berishim shart emas. Shuning uchun mana bunday buyrug'im bor. Eng yaqin bo'lgan tekislikka cho'r. Hamda tasdiqlandi.
Va mana ko'rib turganingizdek bizga havay qilib kesib teshib berdi. Ana endi keyingi aylanamni ham xuddi shunday teshib olaman. Aylana. Xo'p, ko'rib turganingizdek markazini bizga o'zi ushlab beryapti. Agar ushlamasa, ya'ni markaz o'zidan o'zi paydo bo'lmasa, buni biz bilsak, mana bu yerda magnit o'chib qolgan bo'ladi. Magnit yoqdim ham diametrim 20 mm. Kesish uchun bosdim. Eng yaqin bo'lgan tekislikgacha. Mana tayyor. Xo'p, ana endi keyingisi qiladigan ishim mana bu yerga ko'rib turganingizdek kvadrat shaklida yana bir burtib detalni qolgan qismini chiqarishim kerak. Xo'p, buning uchun kvadratimni adashmasam o'lchamlari yo'q. Taxminan olsak, xo'p, ikkita radiusimiz diametrimiz 20 ga teng bo'lgan aylana keyin 70 bo'la qoldi. Markazimizni belgilab olamiz. Tayyor, ana endi parallel to'g'ri chiziqlardan 70'nin yarımı 35 mm her iki taraf ki 35 mm her iki taraf ki tayyor, ana endi to'g'ri to'rt burchakdan magogonlikdan ana belgilab ol. Shaklim yopiq, bemalol uni kesib olsam bo'ladi. Kesib emas, burtirib olsam bo'ladi. Ko'rib turganingizdek kesib qo'ydim hozir. Endi menga burtish kerak edi. Xo'p, ana endi buni boshqatdan chizsam ham bo'ladi yoki Ctrl Z orqali orqaga qaytsam ham bo'ladi. Shunday vaziyatlar keladiki, mana shu tekislikni ichiga chizmasdan xuddi shu tekislikni to'lig'icha ko'tarsam ham ko'tarishga to'g'ri keladi. Ana uchun xuddi shunday mana buni o'dalibini. Xo'p, mana shu tekislikni mana ko'tarib berdim. Xo'p, 10 mm eski joyimizga qaytishimiz uchun hamda balandligimiz mana bu yer 20 bo'lsa 45 mm uzoqlikka jami 45 haqiqiy o'lcham 10 eski o'lchamga kelishimiz uchun jami bo'lib 55 mm yuqoriga ko'taraman ekan. Tasdiqladim va mana bizda burtirib berdim. Xo'p, kelgusi qilinayotgan ishim mana shu markazidan, ya'ni mana eskiz yoqdim. Markazdan ikkita aylana orasidagi masofalar 40 mm'dan berilibdi. 20 mm'lik ikkita aylana teshishim kerak ekan. Xo'p, ko'rib turganimizdek mana bunday ikkita aylanada teshishimiz kerak yoki bo'lmasa buni detalimizni ozgina surib mana bu buyruqni bossam boshqa chora ko'rinishga olib kelib berdi. Xo'p, markazimizni aniqlab olsak, bisektrisa. Hamda shu markazdan 40 mm, ya'ni 20 mm'dan har ikkala tarafga kontrol. Mana markazlarimiz tayyor. Diametr bo'yicha 20 mm'li aylanalar chizishimiz kerak. Simetriya o'tkazsam ham bo'ladi. Xo'p, tayyor. Ana endi buni yana teshishim kerak. Eng yaqin bo'lgan tekislikgacha mana tayyor. Tasdiqladim va bizda mana detalimiz uchta ko'rinishi asosan haqiqiy ko'rinishi hamda ham 3D ko'rinishi bemalol bizda tasvirlandi. Xo'p, ana kelgusi qiladigan ishim albatta agar o'lchamlardan foydalanmasdan yoki bo'lmasam hayotda nimanidir o'lchab detalni chizgan bo'lsak, ya'ni chertyoj yo'q bo'lsa, biz buni chertyoj holatda alohida chizishimiz shart emas, agar bizda 3D ko'rinishi mavjud bo'lsa. Buning uchun chertyojni ochamiz. Bu rasmimiz ana endi kichkinaroq holatda turib tura qolsin. Xo'p, mana bu yerga 3 ta ko'rinishini chizsak. Buning uchun bizda video, ya'ni ko'rinishlar bor, standartni video. Mana tayyor.
şu buyruğunu bastım. Buyruğunu bastım, ben de o'sha biz 3'te ko'rinishini yoki mesela başka çoğu izometriya, dimetriya ko'rinishlarini çizişimiz kerak bo'lgan detalni bize ko'rsan deyapti. Xo'p, bizde lekin pusta o'tiribdi. Biz oldin çizgen detallarni tanlashimiz ham mümkün. Lekin hozirgi çizgen detalimizni tanlashimiz uchun biz oldin shu çizgen detalimizni sahneni tıklışımız kerak. Bunun için Ctrl S ya ki file bu. Bunu buradan sahneni. Hop, gelin şu yerge saklansın. Nom verişimiz sodda detal bo'lsin. Hamda formatlarımız albatta bor. Bu formatlar har bir bir boshqa bir dasturga olib o'tish uchun yoki biror bir qurilmalarga olib o'tish uchun stanoklarga yoki 3D printerlarga olib o'tishimiz uchun har xil formatlarimiz bor. Asosan, lekin kompsda yana bir shu detalimiz ustida ish olib borishimiz uchun M3D degan standart formatimiz bor. Saqlaymiz. Buni saqlanib qo'yib oldim. Mana endi chertyoj bo'limidan vid hamda standart vid. Mana bizga hozir chizgan detalimizni ko'rsatib berdi. Ko'rinmay holat, ko'rinmas holatda turgan bo'lsa, press motorni bosib qo'yishimiz kerak. Tanladik. Xo'p, mana endi 3 ta nuqta. Nimaga aynan 3 ta nuqta? Bu juda ham kichik turibdi. Sababi masshtabimiz to'g'ri emas. Mana to'g'irlab qo'ydik. Qaysi tarafdan ko'rinishi kerak bo'lsa, shu tarafda mana yoqib qo'ysam ham bo'ladi. Yoqsam bir taraflardan ko'rinish hosil bo'lyapti. Ana endi yoki bo'lmasam izometriya ko'rinishi, dimetriya ko'rinishi yoki faqatgina chapdan, faqatgina o'ndan yoki bo'lmasam boshqa ko'rinishlar hamda izometriyasi ham bo'lsin. Mana izometriyani ham qo'shib qo'ydim. Ana endi masshtabimizni to'g'rilab oldik. Tsvet, ya'ni rang istalgan rangimizni berishimiz mümkün. Qorada turursin. Ana endi boshqa yana xususiyatlarimiz bor. Koordinatga qaysi koordinatlar bo'yicha joylashsin. Xo'p, yoki bo'lmasam chiziqlarimiz chiziq turlarimiz qaysi chiziq turida chizilsin hamda bizga kerakli bo'lgani ko'rinmas chiziqlar ham bizga chizilsin. Невидимые ko'rinmas chiziqlar. Keyin shtrixovni, ya'ni o'sha GOS standart bo'yicha shtrixlaydigan bo'lsa. Mana shu yerga joylansin. Chertdim. Hamda mana bizga shu 3 ta tasvirni bizga chizib berdi. Ana endi bu yerda albatta o'lcham berishimiz kerak hamda chiziq turlarimizni belgilab qo'yishimiz kerak. İzometrik ko'rinishini ham belgilagan edik. Mana bu yerga sig'magani sababli izometrik ko'rinishini mana ashibka orqali belgilab turibdi. Ana endi bizda har cho'risini 3 ta sloyga, ya'ni sloyga chizib berdim. 3 ta sloy degani alohida-alohida mana bunday ustma-ust yoki sloy berilishi kerak. Xo'p, davom etamiz. Bizda tayyor ko'rinishlar mavjud. Keling, endi mana bunday shtrixovni yerlarini belgilab olsak. Buning uchun bizga kerak bo'lgan chiziqlarimizni o'chirib tashlaymiz. O'zimiz bilgan isektrisadan foydalandim. Mana markazim oldim. Kelib yerlarni o'chirib. Mana bu chiziq bizda ko'rinib turadi. Bu chiziq esa kerak emas deb o'chirsam, mana bunday o'chmayapti. Sababi o'chmasligiga sabab hali bu chizmalar mana bu detalim bilan bog'lanib turibdi. Shuning uchun bu ustida ish bajarishim mumkin bo'lmayapti. Buning uchun nima qilaman? Buni ustida yana bir bor ish bajarishim uchun shu sloyni ustiga bosaman. Sichqonchaning o'ng tugmasi
razrushit buyrug'idan foydalan. Razrushit har uchala sloyni ham. Tayyor. Mana bu sloyim bu detaldan bog'liqligidan chiqib ketdi. Qana endi bemalol uni ustida ish bajarsam bo'laveradi. Mana bunday holatlar. Bizga mana bu chiziq ko'rinmaydi. Bunisi ham, bu ham, bu esa umuman ko'rinmaydi. Bu yuradan chiqib ketgan holatda mana buni ustiga chertib, delete tugmasi orqali ham o'chirib yuborsam bo'ladi. Hozirgi chizig'im o'chdi, yana chiziq turibdi. Bu o'sha o'zimiz juda ko'rinishdan kompyuter olib o'tgani sababli. Hop, ko'rib turganimizdek mana bu holat. Mana bu yerda chiziq ham kerak emas ekan. O'chirib tashladim. Hamda mana bu shtrixli chiziqlarim asosiy chiziq turida ekan. Ana endi keyingi qiladigan ishim. Hozir ko'rinishlarim alohida joyi o'zgarib qopti. Mana buni ham razrushit qilib yuboraman. Bunisini ham mana bu yerda ham mavjud bu buyruq tayyor. Hop, ana endi shu sloyni joylari almashib qoldi, shuning uchun to'g'rilab qo'yaman. Bemalol kompanovka qilsak bo'ladi. Mana joylab ham oldim. Xo'p, ana endi shtrixovka qilinadigan joyimiz turursin. Xo'p, mana bu yerdan o'q chizig'imiz o'tgan ekan. Tayyor. Delete. Keyin mana chizig'larni o'chirib yuboraman. Buni esa asosiy chiziq turida belgilab qo'yaman. Kontrol tugmasi orqali belgilab chiqsam ham bo'ladi. Xo'p, tayyor. Ana endi buni markazidan bitta yordamchi chiziq. Tayyor. Pardon, o'q chizig'imiz mavjud. Keyin materiallarimiz mavjud. Bo'ldi, tamam. Xo'p, chizmamiz tayyor. Ana endi bu noodatiy shakl holatda turibdi. Buning uchun biz shu sloyni tanlab, 2 marta ustiga chertib, aktiv holatga keltirib olamiz. Xo'p. Belgiladim hamda повернуть, ya'ni burish belgisidan foydalanamiz. 2 ta nuqtadan ushlashim kerak. Birinchisi mana bu bo'lsin, ikkinchisi bu. Mana bu shaklda. Okay. Hamda sloyimizni biroz pastroq. Tayyor. Ana endi shtrixovkadagi muammolarni birato'lasi ko'rsatib ketish uchun bu ishlarni amalga oshirdim. Ana endi shtrixovkadagi muammolar. Mana shtrixovkani belgiladim hamda kerakli yuzaga bossam mana shtrixovka berdi. Lekin mana bunday kerak bas yerlarga ham berib yubor. Bunga sabab nima? Bunga sabab
Mana bu yerde çizik durumuz asosiy de emas. Keling şunu vaqtinchalik şu çizigimizni asosiy çizik turiga olib o'tkazib tursak. Mana bunda. Ana endi shtrixovka bersam mana kerakli joyga shtrixovka berdim. Hop, ana endi bunda ham kerakli joyimizga shtrixovka bermoqchimiz. Mana bu yerda shtrix mavjud. Buni bosdim. O'zi kerakli sloyga o'zi shu chiziqlarni aktiv qilgan holatda shtrix berdi. Ana endi bu 2018-yilgi versiyasi bo'lgani uchun xuddi shu ishni amalga oshirdi. Hop, boshqa vaziyatlarda, boshqa versiyalarda shunday shtrixovka bera olmasligimiz mumkin. Bunga sabab nimaga? Har ikkala sloy alohida turibdi. Ularni bitta sloyga joylashimiz kerak yoki bo'lmasa mana bunday aktiv holatga olib kelib, chizig'imizni mana ko'k holatga o'tdi. Bular esa boshqacha holatda. Keyin shtrixovka berishga to'g'ri keladi. Bu chizig'imizdan vaqtinchalik asosiy o'zgartirdik. Tayyor shtrixovka bilan mana tayyor. Ana endi keling shularni hammasini bitta sloyga joylashni ham o'rgandik. O'rgansak, buning uchun nima qilamiz? Mana shu chizig'imiz aktiv holatda turibdi. Ana endi shu sloyga mana bu chizmani chizishim joylashim kerak. Buning uchun belgilab olamiz hamda nusqa skopirovat. Qaysi nuqta orqali? Keling shu nuqta orqali. Şu sloyimizni birato'lasi o'chirib yubordim. Hamda mana bu sloyim, men joylamoqchi bo'lgan sloyda aktiv holatda olib kelib, Ctrl V tugmasini bosaman. Va mana shu yerga joylandi. Ko'rib turganingizdek, bitta sloyga joylandi. Ana endi buni ham xuddi shu tartibda skopirovat, delete tugmasi orqali o'chirib yuboramiz. Nusxa hali olinmadim. Kopirovat qaysi nuqta orqali? Keling shu nuqta orqali. Delete tugmasi, Ctrl V. Hamda kerakli joyiga. Mana bizda uchta ko'rinishi mavjud. Shu bilan darsimiz tamom. Sizlar bilan Farg'ona viloyati raqamli texnologiyalar markazi rezidenti bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat.